yomg'ir abadiy yog'maydi bu ustingda turgan mashaqqatlar abadiy bo'lmaydi bir oydir bir yildir ikki yildir besh yildir tugaydi faqat nima qil shu mashaqqatda turganingda yengilliklarni ko'rishni o'rgan bo'ldi endi tugadi endi tugadik birov uni yupotishga harakat qilsa u tushkunlikka tushib yubradi ya bo'ldi dema tugadim bo'ldi mendi qodim nimaga yashayapsan umid qilyapsan o'shun uchun yashayapsan to'g'rimi umiding borda kunlar almashib turadi birodarlar zamon o'zgarib turadi zulmatdan keyin keladigan yorug'lik bor tundan keyin keladigan tong bor hakim bo'lgan olloh va taolo har kuni bir faoliyatda kimnidir ko'taradi kimnidir tushiradi kimni boy qiladi yana kimni kambag'al qiladi shuning uchun birodar siqilma holatni doim bir xil bo'lishi mahol ishlaring yurishib turibdimi doim bir xil bo'lavermaydi bir kun tushishi bor ishlaring yurishmayaptimi doim bir xil bo'lavermaydi bir kun yurishib ketishi bor bas albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik ham bordir albatta har bir og'irlik mashaqqat bilan birga yengillik bordir